Ukrayna şarkıda Cuma kundan büyan cengler ikide muhum ahalı punkti. Severo Donetsk ve Lisichansk şaharları atrafıda barmaqta. Bular Donetsk vilayeti bilen birge Donbass'ını tashkil etuvchi ikinci mintaqa. Lugansk vilayeti Ukrayna nazorati ostidagi so'nggi hududlar bo'lib, 8 yildan beri Rossiya parast ayirmachilar bu hududning bir qismini nazorat qilib kelmoqda. Lisichansk'da ise politsiya tinch aholini shahardan evakuatsiya qilishga urinmoqda. Lisichansklik Katarina 74 yoshda. U 84 yoshli turmush o'rtog'i bilan oziq-ovqatsiz, yolg'iz qolgan. Men hech kimning buni boshdan kechirishini xohlamayman. Bu dahshat. Ey Xudoyim, bu dahshat. Ha, oldin ham urush bo'lgan. Ota-onam okupatsiyada bo'lgan. Lekin biz kabilarga hech kim tegmagan. Takih, як ми не трогали. Не трогали. Tinch aholi orasida esa urush qurbonlari soni ortib bormoqda. Jasadlar shoshilinch ravishda ommaviy qabrlarga ko'milyapti. Я думаю, что это последний. Menimcha bular o'zganing yerga bostirib kirgan, nima qilayotganini anglamayotgan yaramas ko'ppaklar. Я даже не понимаю, что они делают. Lisichansk biqinidagi Severo Donetsk ruslar tomonidan bosib olinish arafasida. Ukrainaning urushning 96-chi kungi tafsilotlari bilan Praga studiyasida men Umidbek. Assalomu alaykum. Severskiy Donetsk daryosining sharqiy qirg'og'ida joylashgan Severo Donetsk uchun janglar va Rossiya Ukrainaning Donbass deb atalgan qismini asta-sekin bosib olayotgani jahon hamjamiyati diqqat markazida qolmoqda. Yakshanba kungi qilgan chiqishida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Severo Donetsk shahrining egallanishini Rossiya uchun asosiy maqsad ekaniga e'tibor qaratdi. Vnasledok rossiyskikh udarov Severo Donetsk zruynovano vzhe. Rossiyaning Severo Donetskga bergan zarbalari natijasida shaharning barcha asosiy infratuzilmasi vayron bo'ldi. Binolarning 90% shikastlangan, turar joy binolarining 3dan 2 qismidan ko'prog'i butunlay vayron bo'lgan. Severo Donetskni olish ishg'ol qiluvchi korpus uchun juda muhim vazifadir. Qo'shimcha qurol-yarog', zamonaviy qurol-yarog'larni topishga, o'z yurtimizni himoya qilishga, xalqimizni asrashga urinmagan kun bo'lmadi. Severo Donetskda mudofa chizig'ini ushlab turgan va bosqinchilarga oxir-oqibat dunyo bizniki bo'lishini ko'rsatayotgan har bir kishidan minnatdorman. Як гірко зараз звучиться назва. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy yakshanba kuni Ukraina qo'shinlari joylashgan Kharkiv viloyati shimoli sharqidagi front chizig'iga tashrif buyurdi. Bu uning 3 oy davomida, ya'ni Rossiya Ukrainaga bostirib kirishidan keyin Kiyev viloyatiga qilgan safaridan tashqari ilk rasmiy safari bo'ldi. Prezident ma'muriyat rahbarining qo'shimcha qilishicha, Kharkiv viloyati hududining 31% hozirda Rossiya tomonidan ishg'ol qilingan. Avval bosib olingan hududlarning 5% Ukraina tomonidan shu kunlarda qaytarib olingan. Ukraina zirhli texnikasi 29 may yakshanba kuni Donetsk viloyati sharqidagi Bakhmut yaqinida joy oldi. Rasmiylarning bildirishicha, Rossiya artilleriyasi Lisichansk Bakhmut yo'lini o'qqa tutmoqda. Rossiya mintaqadagi Ukraina kuchlarini qurshab olishga bor kuchini yig'moqda. Rossiya qo'shinlari o'tgan bir kun davomida Donetsk viloyatidagi 8 aholi punktini o'qqa tutdi. Ukraina milliy politsiyasi ma'lumotlariga ko'ra, Bakhmut, Taresk, Avdiyevka, Solidar, Nikolayevka, Nyu-York, Nitaylova va Tatyanovka bombardimon qilingan. Oqibatda 27 ta aholi turar joyi zarar ko'rgan. Tinch aholi orasida qurbonlar va jarohatlanganlar bor. Ukrain milliy politsiyasi ta'kidlashicha, otishma grad raketa tizimlari, artilleriya, tanklar va o'qotar qurollardan amalga oshirilgan. Yakshanba kuni Kharkiv va uning atrofida bir necha portlashlar bo'ldi. Mahalliy hukumat shahardan bir necha kilometr shimoli-sharqda joylashgan Tsirkuni qishlog'ida 2 kishi yaralanganini aytdi. Portlashlar bugun dushanba kuni ham davom etdi. Rossiya Kharkivdagi vaziyatni izohlamadi.
Rus harbiyleri 24 fevralda başlangan mahsus harbiy operatsiyada tinch aholiga hujum qilinayotganini rad etib keladi. Krivoy Rog harbiy ma'muriyati rahbari Aleksandr Vilkul shahar janubida Ukrainalik qo'shinlarning qarshi hujumi boshlanganini e'lon qildi. Unga ko'ra 63 nafar rossiyalik harbiy halok bo'lgan va katta miqdordagi harbiy texnika, jumladan T-72 tanklari, Grad raketa tizimlari, artilleriya vertolyotlari va bitta Su-35 samolyoti yo'q qilingan. Ushbu ma'lumotlar boshqa manbalardan hozircha tasdiqlanmagan. Chexiya va Polsha sharqiy hududlarida Rossiya hujumini to'xtatishga urinayotgan Ukrain armiyasiga qo'shimcha qurol-yarog' jo'natadi. Chexiya mudofaa vaziri Yarna Chernoxova 29-maydagi teleyoyinda Praga tez orada Kiyevga 26-30 million dollarlik qurol yubormoqchi ekanini bildirgan. Urush boshlangandan beri Praga Ukrainaga umumiy qiymati 150 million dollardan ortiq harbiy yordam ko'rsatgan. Chexiya ommaviy axborot vositalari ushbu yuklar T-72 tanklari, BMP-1 piyodalar jangovar mashinalari, o'ziyurar gaubitsalar va sovet davrida ishlab chiqarilgan jangovar vertolyotlardan iborat ekan haqida yozgan. Polsha esa Ukrainaga 18 dona 155 mm kalibrli Krab o'ziyurar artilleriya qurilmalarini bermoqda, deya xabar qildi 29 may kuni Polsha radiosi. Ushbu qurol 1 daqiqada 6 tagacha snaryad otadi, 40 chaqirimgacha naridagi nishonni uradi. Varshaba qarib 100 nafar Ukrain artilleriyachisini mazkur quroldan foydalanishga o'rgatgani aytilmoqda. Shuningdek 29-mayda Germaniya hukumati Ukrainaga 1 milliard yevro miqdorida grant yordami taqdim etishi ma'lum bo'lgan. Rossiya Federal xavfsizlik xizmati Udmurtiyada bir nechta harbiy komissariyat bo'limlariga o't qo'yishda gumonlanuvchini qo'lga oldi. Задержан за поджог призывного пункта. Bu odam moskvalik rassom, sobiq qishloq o'qituvchisi Ilya Farber bo'lib chiqdi. Bu haqda Baza Telegram kanali xabar bermoqda. Baza tomonidan e'lon qilingan so'roq videosida Faber buni nimalarga qodirligini ko'rish uchun qilganini aytdi. 21 mayga o'tar kechasi Udmurtiyaning Igra qishlog'ida noma'lum shaxs harbiy xizmat ko'rsatish bo'limi binosiga Molotov kokteyli uloqtirgandi. Ukrainada urush boshlangandan beri Rossiyada kamida 14 ta harbiy komissarlik bo'limlariga o't qo'yish holatlari qayd etildi. Aksar hollarda harbiy idoralarga o't qo'yayotganlar shaxsi aniqlanmagan. Нас неоднократно обманывали и обманом пытались завести на территорию ЛНР. Ukraina parlamentining inson huquqlari bo'yicha komissari Lyudmila Denisovaning ta'kidlashicha, Donbassning ayirmachi xalq respublikalarida mahalliy aholi DHR va LHR deb nomlangan harbiy tuzilmalarga majburan safarbar qilinayotganlar tartibsizliklar ko'tarmoqda. Erkaklar ommaviy ravishda to'p yemi bo'lishdan bosh tortishmoqda. Buning uchun harbiy xizmatchilar va ularning ayollari tomonidan namoyishlar tayyorlanmoqda, deb yozadi Denisova Facebook sahifasida. Uning ta'kidlashicha, mahalliy aholi va rossiyalik harbiylar o'rtasida qurolli to'qnashuvlar bo'lgan. Boshqa manbalardan bu ma'lumotlarning tasdiqlanishi iloji yo'q, biroq avvalroq Ozodlik radiosi Donbass aholisi majburiy safarbarlikdan qanday yashirinayotgani haqida xabar bergandi. Rossiya bo'ylab kamida 50 ta harbiy gospital va fuqarolik kasalxona Ukrainadagi urushda yaralangan rossiyalik askarlarni davolamoqda. Eng og'ir jarohatlar olgan askarlar markaziy kasalxonalarga, masalan, Sankt-Peterburgdagi harbiy tibbiyot akademiyasiga o'tkazilmoqda. BBC jurnalistlari olib borgan surishtiruv natijalariga ko'ra, urushning dastlabki kunlaridayoq yarador bo'lgan rus askarlari va ofitserlari Rossiya bilan chegaradosh viloyatlari, asosan Belgrad viloyatidagi kasalxonalarga yotqizilgan. BBC jurnalistlari harbiylar yotqizilayotgan kasalxonalar xaritasini ham namoyish qilishdi. Harbiylar tashxislari asosan gematomalar, shrapnel va o'q otish jarohatlaridan iborat. Rossiya bosh shtabi Ukrainadagi butun urush davomida yaralangan askarlar soni haqida bor yo'g'i 2 marotaba ma'lumot berdi. 2 mart kuni 1,5 ming kishi, 25 martda esa 3800 dan ortiq askar o'lgani to'g'risida xabar qilindi. Conflict Intelligence Team tahlilchisi Kirill Mikhailov may oyi boshida Rossiyaning harbiy yo'qotishlarini 6000 deb hisoblagandi. Ukraina bosh shtabining so'nggi ma'lumotlari 30 mingdan oshgan. Bu hisob-kitoblardan kelib chiqib, Rossiya kasalxonalari 7000 dan 90 minggacha yaradorni qabul qilgan bo'lishi mumkin, deb yozadi nashr.
Norvegiya tashqi ishlar vaziri Anniken Gilfeld Norvegiya Belarus nomini rasman o'zgartirganini ma'lum qildi. Endi Norveg tilida mamlakat Hvitte Russland, ya'ni oq Rossiya emas, balki aynan Belarus deb nomlanadi. Deya vazirning so'zlaridan iqtibos keltirdi Ozodlik radiosining Belarus xizmati. Biz buni Belarus demokratik harakati bilan birdamlik belgisi sifatida va mamlakat Rossiyaning davomi sifatida qabul qilinmasligi uchun qilyapmiz, dedi vazir. 2019-yilda Shvetsiya hukumati ham rasmiy munosabatlarda Vitrisland, oq Rossiya o'rniga Belarus deb ishlatilishini e'lon qilgandi. Daniya ham 2021-yildan boshlab mamlakatni rasmiy ravishda Belarus deb atashni boshlagan. Finlandiya va Shvetsiya parlamentlari spikerlari NATO assambleyasida nutq so'zladi. Biz a'zolikka ariza berish qaroriga osonlikcha kelganimiz yo'q, chunki harbiy qo'shilmaslik so'nggi 10 yilliklarda bizga yaxshi xizmat qilib keldi. Bu qaror demokratik jarayon va xavfsizlik muhitimizdagi o'zgarishlarni har tomonlama o'rganib chiqilganiga asoslandi. Shu bilan birga Shvetsiya va Finlandiyaning Shimoliy alyansga qo'shilishiga tashkilotning eng yirik a'zosi Turkiya rahbariyati qarshi chiqmoqda. Bu masalada tomonlar o'tgan hafta maxsus uchrashuv ham o'tkazdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Shvetsiya va Finlandiya bilan NATOga a'zo bo'lish borasidagi muzokaralar istalgan darajada o'tmaganini aytdi. Germaniya razvedkasi ma'lumotiga ko'ra, Ukraina hududida rus neonatsist guruhlarining o'nlab vakillari jang qilmoqda. Gap Rossiya imperiya legioni va Rusich guruhining bo'lmas haqida ketmoqda. Rossiyaning neonatsist tashkilotlari 2014-yil iyundan 2015-yil iyulgacha Ukrainadagi qurolli mojaroda ayirmachilar tomonidan faol ishtirok etgan. 2014-yil sentyabr oyida Lugansk viloyatining Shastya qishlog'i yaqinida Rusich jangarilari Aydar batalyonining kolonnasini o'qqa tutishgan. Bunda qatnashgan Rusich lideri Milchakov o'lgan ukrainalik askarlarning jasadlari bilan qanday suratga tushganini ochiq aytgandi. Я нацист. Men natsistman. Qolab o'tirmaylik. Millatchi, vatanparvar, imperiyachilik va hokazo deb. Men natsistlardek qo'limni ko'tarib salomlashishim mumkin. Odamni o'ldirganingda ovchi hayajonini his etasan. Ov qilmaganlar sinab ko'ring. Qiziq. Aydar masalasida kim meni qoralasa, pashol deyman. Bu mening o'ljam. Men ovchiga o'xshayman. Ha, rasmga oldim. Meniki. Вот есть, сфоткался. Моё. Что в бою взято, то свято. Rossiya davlat qarzini Rossiya gazi uchun rublda to'lash sxemasiga o'xshash mexanizm yordamida to'laydi. Bu haqda Vedomosti gazetasiga Rossiya Moliya vazirligi rahbari Anton Siluanov ma'lum qildi. 24 may kuni AQSh Moliya vazirligi Rossiyaga tashqi qarziga xizmat ko'rsatish uchun to'lovlarni amalga oshirish imkonini beruvchi litsenziyani uzaytirmaslikka qaror qildi. Bu Rossiya bir asrdan ortiq vaqt ichida birinchi marta davlat tashqi qarzi bo'yicha default bo'lishi mumkinligini anglatadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 1-apreldan boshlab Moskva do'st bo'lmagan deb hisoblagan davlatlarga Rossiya gazi yetkazib berish uchun to'lovlarni rublga aylantirishni talab qildi. Bulgariya, Polsha va Finlandiya kabi ba'zi davlatlar taklif qilingan sxema bo'yicha gaz to'lashdan bosh tortgan. Shundan so'ng bu mamlakatlarga gaz yetkazib berish to'xtatildi. 29 may kuni Berlinda Save Ukraine xayriya telemarafonining yakuniy konserti bo'lib o'tdi. Brandenburg darvozasi yaqinida ukrainalik yulduzlar o'zlarining qo'shiqlari bilan chiqish qilishdi va ko'p millionli tomoshabinlarga Rossiya Federatsiyasi bilan urushdan jabr ko'rgan ukrainaliklarga yordam berish iltimosi bilan murojaat qilishdi. Marafonda yaqinda Yevronigoh qo'shiq tanlovi g'oliblari Katush orkestra guruhi Germaniya poytaxtidagi boshqa ukrainalik guruhlar bilan birga chiqish qildi. Yevropaning markazidagi urush, odamlar albatta bunga ko'nikib ketmasliklari va bu odatiy holga aylanmasligi kerak. Shuning uchun men tinchlik o'rnatilmagunicha urush masalasi doimo birinchi sahifalarda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Konsert ishtirokchilari orasida Okean Elzi, Tina Karol, Alyona, Antitilan, Max Barskih, Milovin va boshqalar ko'rinish berdi. Bu Rossiyaning Ukrainaga tajovuzining 96-kuni edi.
Ukrayna'ga ait so'nggi tafsilotlar ozodlikning ijtimoiy tarmoqlarida kuzatib boring. Buning uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sog'omon bo'ling.